Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli obunachilar hamda YouTube kuzatuvchilar. Akalar, xudo xolasa, barra qo'zlari ham qaranglar, haqiqiy zo'rlaridan kelibdi. Quloq boshlari butun. 2025-yil 30-oktyabr. Mana qo'zlarni qarang. Dumbalari ham haqiqiy chiroylilaridan Nurmuhammad ukamizga kelibdi. Nurmuhammad hormang. Kimsiz? Ha, rahmat, ishlar yaxshimi? Assalomu alaykum obunachilar. Xudo xolasa qo'zini ham zo'ridan olib kelibsiz, a? Ha, zo'rlardan Ko'z keldi. tegmasin, barakasini bersin. Bittadan yoqqan bo'lsa laykni bosib, tirsillatib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa bundan-da go'zallardan chiqarib berishga sizlarga harakat qilamiz akalar. Xudo xolasa buni olib qo'yib, tashlab qo'ysalaring bulardan xudo xolasa foyda qilishga osonroq. Tez katta bo'ladi bular. Yosh kelgan, bunaqa qari emas. Nurmuhammad, qachon keldi bular? Bular bugun yetib keldi. Bugun yetib keldi, a? Haqiqiy zo'rlaridan mana. Yebichlarichi, yebichlari? Yebichlariga bir hafta 10 kun garantiya. Joniga garantiya yo'q. Yo'q, joniga garantiyasi yo'q. Yemasa ichmasa bir hafta 10 kun sinab olishaveradi. Xulosa agar haqiqiy zo'rlarni mana tavsiya qilaman. Haqiqiy ko'chlar dumbalarini qarang, buni dumbalarini hammasiniki tiniq yarchkalar dahshat mana. Barakasini bersin. Buni narxini nima qilamiz narxini buni maqtov gazini deb Kanalimizda qo'ydim. yangimiz arzon qilib qo'yib beramiz. Kanalda yangimiz arzon. Qancha endi buni arzoni? 3,5 dan kami bor. Xayrli o'tib beriladi. Buni sal yaqinroq qilib ayting, bu katta qo'chqor pulini aytyapsiz ama. Dangal. Ammo qo'zlar gap yo'q, haqiqiy zo'rlaridan ekan mana. Necha puldan qilib berasiz dangal gapini? 3 million 400 dan. 3 million 400 yo, buni boladora qilib 3 milliondan deng. Yo'q, Muzaffar aka o'zimizga ham kelmagan. Ha, 3 million so'mdan yaxshi, ammo chiroyli gap yo'q. Sifat shundan ammo topib kelibsiz. Rahmat. Jonivorlar mana. Hayda chaqa. Qo'ylarni ko'rsataylik. Sal haydachi. Motorlar önemli. Muzaffar aka qo'ylarni ham ko'rsating, ayda-bayda yo'g'idan. Bu qo'ylarni qarang, sifatini. Voy jonivar, ko'z tegmasin. Inshaalloh ana haqiqiy Mana bularni qarang, qulog'ini. Haqiqiy zo'r ekan, gap yo'q, ko'z tegmasin. Barakasini bersin. Buni dangal narxini qanchadan qilib berasiz? Bo'ladiganini aytaymi? Bo'ladigan qilib ayting, bo'ldi, boshqa so'ramaymiz. 3 million 350 mingdan. Yo, dangal unday qilma. Bo'ldi, ketdi, bir joyga olishaman desa 32 da. 32 dan ketaveradi bir joyga. Tanlab olishga shu. Tanlab olishga 100 ming, 200 ming yaqin. Ha, plyus minusi bor. Ha, gap yo'q, barakasini bersin. Tezda shoshilaverasizlar, xudo xolasa. Mana. Haqiqiy zo'rlarida. Shoshilib qolinglar, ammo soni ham o'zi bir qo'raga 10 dona ekan. Solig'ini yapchi, solig'ini? Bitta sovlig'i bor, kash arashanida. Shunaqa. Ana sovlig'i ham haqiqiy zo'r ekan. Qiziqqanlarga tavsiya qilaman. Bitta urg'ochisi mana. Oldi tomonlari ham haqiqiy zo'r to'shlarga kelgan ekan. Hamma yo'g'i kelgan qo'ylar ekan. Buni narxi nechi pul buni narxi? 3 buni narxi 33 ta. Ha, 33. 33? Ha. Yaxshi, barakasi o'zi. Bemalol qolsa aloqa chiqarasizlar. Telefon qilib, telefonda ham shu ishlaring bitaveradi. Videoda hatto kamchilik bo'lsa oldindan uzr, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.